Bunda ta'lim krediti ayollarga ta'lim jamg'armasi tomonidan ajratiladigan mablag'lar evaziga qoplab beriladi. Ta'lim kreditini foiz stavkasi o'rtatiladi. Hozirgi kunda, ya'ni Markaziy bankda qayta moliya stavkasi barobarida bo'ladi. Ertaga kunga Markaziy bank qayta moliya stavkasi tushadigan bo'lsa tushadi. Agar kredit ko'tariladigan bo'lsa bu ko'tarilmaydi. Bu talablarni amalga ya'ni o'tib o'tishga buni ko'p qoldirib, keyingi kunga kelib yana bir yildan keyin 15 yil qoldi, bu 13 ga qolaveradi. Tushsa tushaveradi, ko'tariladi. Ayollarda o'qish tugagandan keyin asosiy qarzni 6-oydan boshlab, ya'ni 7 yil davomida 84 oylarda to'lab boradi. Hozirgi kunda eng ko'p talab qilinadigan, ya'ni o'zini biznesini yarataman degan fuqarolar mahalla banki ro'yxatida